Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hayotiy hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bir yigit dino diyonatli va go'zal xulqli qizga uylandi. 2 yosh baxtli hayot kechira boshladi. Oradan 3 yil vaqt o'tdi. Ammo taqdir taqozosi bilan Alloh taolo ularga farzand bermadi. Necha shifokorlar huzuriga borishdi. Oxir oqibat tekshiruvlar xulosasiga ko'ra ayol farzand ko'ra olmasligi ma'lum bo'ldi. Bundan xabar topgan kiyovning yaqinlari unga oilasi bilan ajrashib, boshqa bir ayol ila hayot kechirishi zarurligini aytishdi. Ikki o't orasida qolgan yigit onasi va yaqinlariga qat'iyat ila ayolimni tug'maydigan pushtsiz deb o'ylaysizmi? Aslida haqiqiy bepushtlik farzand ko'rmaslikda emas, balki er-xotin o'rtasida mustahkam tuyg'u va pokiza muhabbatning yo'qligidadir. Men undan roziman. U ham mendan rozi. Boshqa bu mavzu haqida so'z ochmanglar dedi. Oradan farzand bo'lmasligi 2 yoshning bir-biriga nisbatan mehr muhabbatning yanada ziyoda bo'lishiga sabab bo'ldi. Shu zaylda oradan 9 yil vaqt o'tdi. Kunlarning birida ayol o'zida ba'zi bir o'zgarishlarni his qildi. Shifokorga murojaat qilishganda unda og'ir xastalik borligi, uzog'i bilan yana 5 yil umri qolganini aytishdi. Ayolning holati borgan sari og'irlashib borardi. Shifokorlar ayolning turmush o'rtog'iga: "Ayolingiz shifoxonada bo'lgani yaxshi. Doim shifokorlar nazoratida bo'ladi" deyishdi. Biroq er bu taklifga rozi bo'lmasdan, tabiiy muolaja uchun kerak bo'ladigan barcha narsani uyda muhayyo qilishini aytdi. Uyida ayolining tibbiy davolanishi uchun zarur bo'lgan barcha narsalarni tayyorladi va bitta hamshirani unga qarashi uchun yolladi. Yigit ishxonasining rahbari mazkur voqeadan xabar topib, unga har kuni ishga 2 soatga kelib, qolgan vaqtda esa oilasiga qarashi uchun ruxsat berdi. Er ishdan qaytgandan so'ng ayoliga taom pishirib, unga o'z qo'li bilan yedirar, so'ngra uni bag'riga bosib, ko'nglini ko'taradigan narsalar aytib berardi. Ayoli vafotidan oldin biror kishiga bildirmasdan hamshiraga kichkinagina quti berib, uni faqatgina olamdan o'tganidan keyingina eriga berishini tayinladi. Ayolning ahvoli og'irlashib, hayotdan ko'z yumdi. Ertasi kuni hamshira kelib, o'ziga topshirilgan omonatni yigitga topshirdi. Yigit qutini ochganda, uning ichida to'ydan keyin ayoliga hadya qilingan atirning bo'sh idishi, to'y kuni birga tushgan rasmi va "Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman" deb yozilgan kumush uzuk turardi. Uning ostida xat bo'lib, unda quyidagilar yozilgan edi: "Suyukli, mehribon juft halolim. Mendan ayrilib qolganingizga mahzun bo'lmang. Allohga qasamki, agar menga ikkinchi marotaba umr berilganida edi, hech ham ikkilanmasdan albatta siz bilan yashashni tanlardim. Lekin siz xohlaysiz. Men ham xohlayman. Biroq Alloh taolo nimani xohlasa shu bo'ladi. Suyukli mehribonim, sizga meni oxirga aytadigan so'zim: vafotimdan keyin biror soliha ayolga uylaning. Siz vazifangizni a'lo darajada bajardingiz.
Umid qilaman ki, qiz farzand ko'rsangiz, meni ismimni qo'yasiz. Shuni bilingki, qabrda bo'lsam ham, sizni yangi oilangizdan rashk qilaman. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.